Barchaga salom, Samsung kompaniyasidan 4550 chang yutkichi. Ushbu modelning ajralib turadigan jihatlari, kompressor texnologiyasi idishga ko'proq chang to'playdi. Oson va gigiyenik tozalash imkoniyatini beradi. Chang yutkich turi quruq tozalash uchun. Chang yig'uvchi konteyner. Shovqin darajasi 80 dB. To'plamga chang yutkich sorg'ich trubkasi, pol gilam uchun nasadka, burchakli nasadka, chang nasadkasi. Hujjatlar: ishlab chiqaruvchi mamlakat O'zbekiston, kafolat esa 3 yil.